Selamın. Ota beyni alvayını uyge doktor kimti. Yok ee, hatı ne kesel eke mi? Kızı ge çakırgen. Oy nemege? Oy beyçörü, ançadan beri uydan betop bolup çıkmayalım. Assalamu aleyküm. Vaaleyküm, assalam, vaaleyküm, assalam. Yaşı yürüpsen mi, bolam? Yaşı, yaşı. Kanaka koşuk işte yaptı. Halige, umma guruhu baru. Hazır can meşhur yaşlar arasında. Tanıp koyken ben. Benim nevarım her gün işledi yaşlarını. Tövbe, kandayı unuttun. Ne gecimsen? Vay tövbe. Ha unutkandan keyin jim o'tiradi. To'g'ri, to'g'ri. Doğru. Menam cholimni ko'zoynagini qayerga qo'yganimni unutsam jim o'tiramiz. Menga qarang, bizning yoshligimizdagi ashulalar esinglarda bormi? Vay jonim, bo'laman deb. Mustag'zat. Otmagay tong esinglarda. Otmagay tong. Vay, shunaqa qo'shiqlar bor edi ya. Hozirgilarchi, hozirgilar. Men bob janon. Hay hay sekin. Avra meni erkalab. Meni yubka kiyish ham qo'shilmoqdimi? Toba. Endi bular zamonaviy yoshlar qo'shiqlar. Bolday chaqmaylik. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu yoqqa keling, eshitilmasin. Novayni qizi nega kasal bo'lib qoldi? Xabarim yo'q. Yo'q, bilmadik. Ha? Xo'sh, ismingiz nima edi? Otabek. Otabek. Qizingizni shifoxonaga olib borishning hojati yo'q. Uy sharoitida ham davolasa bo'ladi. Tabib chaqiraymi-ki? Yo'q. Uch kunlikka tushib qolgan. Unga avvalo ruhiy madad kerak. Ruhiy madad? Ha. Uni dorixonadan topsa bo'ladi. Yo'q. Siz meni tushunmadingiz. Qizingizni ko'ngilni ko'tarish kerak. Ehtimol anchadan beri orzu qilib yurgan narsasini olib berarsiz. Nimani orzu qilgan? Endi buni siz bilishingiz kerak. Qanday qildi otasiz? Xullas, Otabek, haliga aytganlarimni bir o'ylab ko'ring. Kelin bilan maslahatlashing. Kelin bilan ham maslahatlashaman, qizim bilan ham maslahatlashaman, o'zim bilan ham maslahatlashaman. Doktor aka, haliga xizmat qiling. Yo'q, pulingiz kerak yo'q. Faqat haliga sumkamni qaytarib bersangiz bo'ldi. Bu sizniki yo'q. Esim qursin. Uzr. Choy poy ichib ketsiz bo'ladi. Yo'q, rahmat. Xo'p, omon bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, kattakon. Rahmat. Yaxshi etib olinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat, kattakon. Rahmat. Abba, bir ajoyib xotinim bordi. Necha marta aytganman, gap poylamagin deb. Shpion. Sharmanda qilasa hammani oldida. Doktor nima dedi? Nima derdi? Qizingizning sog'lig'i yaxshi ekan. Qanaqasiga sog'lig'i yaxshi bo'lsin? Necha kundan beri ovqat yemaydi, rangi somonga o'xshaydi, ko'chaga ham chiqmay qo'ydi. Sen qilgan ovqatni, xotin, yeb bo'lmaydi. Yegandan keyin ko'chaga ham chiqib bo'lmaydi. Hozir hazil qiladigan paytmi dadasi? Qop-qop hazillashdim. Xullas, qizingizning sog'lig'i yaxshi ekan-u, lekin qizingizga ruhiy madad berish kerak ekan. Ruhiy madad? Qanday qilib? Ruhiy madad qanaqa bo'lardi? Xursandchilik qilish kerak yoki haligi qizingni xursand qiladigan nimalardir o'ylab topish kerak. O'ylab top. Nega og'zingni ochib dovdirab kelyapsan meni oldimga? Ha, darrov men o'ylab topishim kerak. Kim o'ylab topardi? Siz toping, siz erkak kishisiz. Xotin, kallangni ishla, kallangni. Ha. Qiz bolani oldiga qanday qilib kiraman ota bo'lib? Ona kiradi. Ona qiz bolaga yaqinroq bo'ladi. Bor kir, gaplash. Voy, yomon ayyor siz. Darro, men yaqinu, siz uzoq bo'lib qoldingizmi? Abba. Kechirasiz. Yuring, kiring siz ham. Birga kiramiz. O, menga qara xotin. Xudo hammaga aql berganda sizlar qayerda yuruvdinglar? Tavba qildim. Kir, bo'ldi, boshla. Yuring. Boshla. Boshling. Tavba. Yura qoling. Vay,
Durma kızım, asal kızım. Üzürlü. Kızım, ben bana yata ver. Bana tuzalıp kaptı ki. O nasıl? Yakşı bu kaptı. Reynar hem çıralı bu kaptı. Asal kızım. Şimdi bana doktor etken, hama doğrularını içsen tuzalıp kalasın. Kuda kalası. Kuda kalası tuzalıp kalası. Kuda kalası. Şimdi kızım, üzür. Biz hem kırvaldık konenge. Hop. Kegenimizin sebebi, onayını senge bir gap var ekene. Sen, biz neyin? Adabli, akıllı kızımızsan. Aynen öyle ki. Ertege, tuğulgen kunin. Kızımızı tuğulgen kunin. Şunun için dede cani, zenge tıla uzuka birer kelle. Tıla uzu, şuna kadar var olmadı mı? Zire gibi. Yok, haliki tıllamaz bu seyen boğur muydu mu? Haliki çıkıp etken o zaman. Zira gibilen. Kuda halası, kuda halası. İkralisin. Kuda halası, buldu kızım, kuda halası. Kızımge haligi zancirleri bilen, zira gibi üzüge haligi hamasını haberim asal kızım. Şunu için hırsan, kuda halası. Hop, enelik. Haklasın, haligi songi modeldeki kompüter barıken o. Ana o, olmanı yarımı çilengelliği için, uşan sana mı haberişler mümkün? Ne haklasın, buradan kop gitki olmanı bunge haberim. Çilenge olmanı. Ben sen geçe bütün olmanı haberim, 10 kilo. Adası. İyi eğlenip gittik. Ha, ben bildim. Buldu. Onası, ben bilemem kızını bana yoktırışını. Ha, ana. Eğlenip gittik. Anca'dan bir kuzatıp yürüdüm. Kızım ge, aşkanıda dururken, tarvuzu kiralı kılıp kesip veremem. Haligi bunda tur bir çay kılıp, haligi çöpeçelerini tıkıp, yeşki kule yıkıp koyamam. Yo, kızım, yatır sen çay, yatır dedim sen ge. O canım. O. Gel. Men... Tug'ilgan kunimga hamman chaqirmoqchi edim. Voy! Shumi? Va! Shumi? Muammo? Voy, chaqir. Voy, o'nta chaqir, o'nta. Voy, 50 tasini chaqir, 10 tasini chaqir. Biz shunaqa bozor qilib kelamiz. Ha, onasi ovqatlarni boplab qo'yadi. Yo, qizim. Bor. Yo, qiz. Nima bu? Shpargalkami? Shpargalka bo'lsa kerak, bu onasi. Mana. Ro'yxat. Bozor ro'yxat bo'lsa kerak, aylanib ketdi. Tak, mango. Mango, tugur, banan, ananas, kivilarni chiroyli qilib kesib qo'yaman. Dugonlaringcha, mana shu og'zi lang ochilib qoladi. Topish qiyin bo'lsa ham, dadajoning top keladi. Zira, oshga zira. Zarba. İyi haligi sizdagi haqiqatdagi shikoyat bo'lsa kerak, bu haligi mundoq. Voy, top kelamiz uni ham. Bu muammo. Do'konlarda bor. Bayon. O'zing mayli, mazen yo'lik uchun bayoningni o'zimiz yozib beramiz. Benom. Nomini yozib qo'yibsan, ne qizim? Birato'la benom deb yozib qo'yibdi-da. Ha, mayli. Afruz. Ye, o'sha yerda qilamizmi? Tug'ilgan kuningni. Cho'ponatada, ha? Sobir haligi oshini o'sha yerda berganida. Afruz bilamiz. Mayli. O'sha yerda qilamizmi? Dadajon. O'jon. Bular hammasi guruhlar, qo'shiqchi, san'atkorlar. Qo'shiqchi guruh? Ha? Tug'ilgan kunini san'atkorlar bilan o'tkazmoqchi. Ya hammasi yaxshi qizim, lekin hammasini chaqiradigan bo'lsak, eshigimiz yo'lda tursin, derazamizni ham topolmasdan qolamiz. Voy dadasi. Dadasi. Ay, o'cha qulpu bular uni hammasini. Yo'q qizim, yo'q, sen yig'lama qizim, bari dilim ezilib ketadi, sen yig'laganingni ko'r. Hammasini. Yo'q, hammasi bo'lmasa ham bittasini. Bo'l, asal qizim, hamma narsani siz hammasini olib kelamiz. Tug'ilgan kuning rosa ham chiroyli o'tadi. Mayli, asalim, sen bemalol davolanib, doktor aytganini qilgin, xo'p? Asal qizim, faqat yig'lama. Bo'l, men ketdim. Qizim, ko'ngling to'q bo'lsin. Hech ham siqilmagin, xo'pmi? Mazza qilib xursand bo'lib yotgin, xo'pmi? Rahmat, oyijon. Mango, zarba, bayon, benom, afrus. Xotin, men shuncha san'atkorlarni qayerdan topaman hozir, ha? Birinchidan. Ikkinchidan, bularning qancha pul bo'lishini bilasanmi? Salimda o'ylab qarasam, shu qizingni erkalatib yubormadingmikin? Hmm.
بینامش دادست حاضر بزگه پول مخم یا قزمزد ساغلغم جسوالیم ارنده بیر قویدیان خاتنم مارده لیکن توبه کلم البته قزم ساغلغه ده دادست التماس شو سندکارلانه قیردن بوسیم تاپ گلین qizimizni ko'yni cho'kmasin. Xo'pmi? Kiyimim ochiq. Hozir. Odamni qo'rqitvordinglar-ku. Ha? Bu yoqqacha. Nima qilyapsiz bu yerda? O'zingiz nima qilyapsiz? Men? Toba qildim. Men haligi men boltami? Nima edi? Ha? Ana boltami qidirib yuribman. O'zingiz nima qidirib yuribsizlar? Biz ham kichkina teshamiz topolmaymiz. Kichkina teshani? Hormanglar. Mana sizlarni boltinglar bilan teshinglar. Kecha yig'ishtirayotganimda topib oldim. Mana bu meni kapkirim. Hammasini birga qo'shib, dadajoningizga beramiz. Eshitdinglarmi? Xotinni yaxshi-yaxshi bu kapkirni rangi ko'k emas, mabodo? Yo'di. Amayli onasi, siqilma. Oyijoningizlarni aytganini qilib o'tiringlar. Xo'pmi? Xo'pmi? Yana onalaringni qiynab o'tirmalaring. Xo'p. Men qara, halama. Men ketgandan keyin oyijon varay uchirsak maylimmi desa, xo'p deb o'tirmagin. Ha, xo'p, xo'p. Bilasanmi, ketib borishadi uzoqqa. Tushundinglarmi? Darslarni qilib o'tiringlar. Tushundik. Assalom. Xo'pmi, oyijoninglarni qiynamasdan xo'p deb aytganlarini qilib o'tiringlar. Xayr. Xayr, yaxshi boring. Omadingizni bersin. Bolalarga yaxshilab qaragin. Xo'p, xo'p. Voy, ish qilib hammasini topib kelsinlar-da. Oyijon varay uchirib kelsak bo'ladimi? Bo'pti. Faqat bir soatda kelinglar. Xo'pmi? Juda ham ko'yning bo'sh, juda ham ko'yning bo'sh, xotin. Eshitdinglarmi? Bir soatda qaytib kelaring. Onang aytgandek. Xo'p. Qovun chirdinglar. Yaxshi, assalomu alaykum. Xo'sh bo'lsiz. Qayerga borasiz aka? Meni mangoning oldiga olib borib qo'ya olmaysizmi? Ana mango do'konigami? Yo, u guruh. Balki Michael Jackson oldiga borasiz. Yo, yo, men qara, voy, voy. Xormi, yaxshimisizki? Salomat bo'ling, tog'a. Qayerga? Haligi Mango guruhini oldiga borishim. O'tiring, olib borib qo'yaman. Bilasizmi? Yo'q, aka, men hazillashmayapman. Yo, men ham jiddiy gapiryapman, o'tiring. Rostdan borib qo'yasizmi? O'tiring, o'tiring. Ye. Yaxshi bo'ldi. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudoni o'zi yubordi sizni. Omonmisiz? Lekin bilasizmi? Mana shu mango guruhi chap boshqacha deydi. Ashulalarni eshitamiz. Eshitamiz. Albatta. Haligi bor-ku. Layli layli yor, layli yor. Yana bittasi bor. Shak shakarim tuk tuk. Uradi yurak puk puk. Yana bittasi. Aka, menga qara, menga qara. Aka, aka, aka. Bugun ertalab, bugun ertalab omadingiz bor ekan. Shu operatorni klip olayotgan joyga olib borib qo'ydim. Borsam klip bittasi bu yoqqa o'tgan, ikkinchisi bu yoqqa o'tgan. Yusenchi, ye? Akka, chiqalamiz ko'p bo'lsa. O'tirish qo'yam, ye? Ketdi. Hayda uni.
Ana tog'a yetib keldik. Qayerga keldik? Mangu guruhini oldiga. Shunaqa ham bo'lar ekan. Adashib qolmadingmikin? Yo'q, o'g'on mana ular. Cha ko'pchiligi ular. Agar yorimning degani deganda bo'lmasa, oyoq yerga gusur-gusur qo'lda tayoq voy dod. Kamina shu payt menga qo'yib qochmasa, yarada jon boshga balo chaqirib manol kelar voy dod. Hamani yorim bo'sh demang, shu gal ham hayron etib, lom qoldik ojiz bo'lib bir so'z aytmoqqa. Hamani yorim bo'sh demang, tamoman hayron etib, roziman yoningda yonda bir surmoq. Hayyara hayyara hayyara. Boriga baraka, lay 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 lay. Shu yorga baraka. Bir tekin kim kim? Aliga, abon. Stop! Stop! To'xta! Nima jim? Kim? Tushunmadim. Menga aytyapsizmi? Kim bu odam? Ya bu odam kim? Nimaga bunaqa g'alati qilmoqchi yursiz? Degan odam nima yurdi bu yerda? Tanisizlarmi o'zi? Qaramaysizmi? Ya, kel, kim bor? Turing, men yuraman. Bir og'iz gap bor. Nima gapingiz bo'lsa, bo'lishgan gapingiz. Kino o'tgan ekan sizlar. Eski shidan yuqarasan chunki. Xo'sh, sizlar yaxshi ishlaysizlar. Hey, orqa planga qaraydiganlar bor bu yerda. Bo'pti. Sen ham yaxshi ishlagan bunda odamga o'xshab. Aka, xo'p, o'tiring. Bo'lmaganmi menga do'shot tukas bo'lsang ham. Kechirasiz. Qo'shtiring, iltimos. Akam, xo'sh urmang. Torisha, aka, iltimos qilaman sizdan. Asabimga tegmang. Xo'sh, boshidan boshlaymiz. Hamma joy-joyiga tursin. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, aka? Rahmat. Alo? Shahlo? Bilasanmi kimlar keladi meni tug'ilgan kunimga? Bayon, benom, zarba, guruhlari kelishadi. Ha? O'sha. Ha? Kelasana tug'ilgan kunimga. Xo'p, mayli. Tekista yur. Ey, stop! Hamdam, nimaga eshakka minmayapsan? Minaman men eshakka. Kim minadi sendan boshqa? Ana, restoratda. Bu yovvoyi eshak. Tushuntiring, o'tiringmi? Farqi nima, meni o'rsang-chi? Hamdam, o'tiraversang-chi, yovvoyi emas. Aziz, o'tirsan, aziz. Ha, aziz, sen o'tir, hech narsa qilmay. Qo'rqma, farqi bor, menga qaralaring. Xo'p, sen o'tir. Qo'rqma, eshakdan. Ot bo'lganda o'tirardim, aka. Hamdam, et farqoshli, o'masa. Sen o'tir. Men lekin boshdan aytganman, ot bo'lsa minaman. Yo'q, ot bilan eshakning nima farqi bor? Quloq kattaroq, xolos buni. Boshda aytganman, to'g'rimi? Ha? Ya, to'g'ri. Oralaringda qaysi biring katta? Men kattaman, aka. Men kattaman. Men kattaman. Men kattaman. Men bo'laman, aka. Men kattaman. Sen kattamsan, eshak demi. Men eshak. Qaysi biring katta bo'lsa, minasan eshakka. Men bu katta. Jam, bo'ldi. Aytdi-ku baqir. Bo'ldilaring. Eshakni ham xafa qildilaring. Bo'ldi endi. Men o'tirmayman bunga. Katta dinamik. Hey, menga qaranglar. Ot topishimiz shunchalik. Ot top keling, o. Bitta ot bo'lganda, to'g'ri. Zo'r bo'ladi-de. Ha, otni qayerda topamiz hozir? Menda bor ot. Otingiz bormi? Bor ot. Oting nima san? Otim Javlon. Javlon? Ha. Oting bor, rostmi? Bor. Qayerda hozir? Uyda hozir. Uyda? Ha? Ey, ha yashang. Ey, o'rta. O'rta direktor, sizda ot bor. Bor, olib kelamiz. Hozir olib kelamiz, bor, olib kelamiz. Uy qaysi tarafda uy? Bu yoqda. Bu yoqdami? Ketdik, yuringlar. Ot uzumniki. Lekin xotinim ham juda yaxshi ko'radi shu otni. Hamma joyga minishga ruxsat beravermaydi. Yo'q, xotinimdan qo'rqmayman, unaqa o'ylamanglar. Unaqa deb o'ylamaysiz, unaqa deb o'ylamaysiz. Xullas, men u yoqdan borib, xotinimni chalg'itib turaman. Sizlar bu yoqdan kirib, otni olib chiqib ketaverasizlar. Ustiga o'tirib olsam bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Men u yoqda bo'laman. Keyin kinochilar oldida uchrashamiz. Ey, qo'shiq aytib chiqishimdan ham gaplashib berasizlarmi? Bo'ldi, gaplashamiz, gaplashamiz. Bamo beramiz. Olib beramiz klip. Haliki mundoq reels qo'yib, qo'y suradigan reels qilib, ustida klip olib beramiz. Rahmat, rahmat.
qon. Bizga kerakmi-da? Kelinglar. Qatolar bor. Qariga jun topshirgani keluvdi. Qatiqlar bor. Qaymoqlar. Qatiqlar. Qaymoqlar. Dadasi qayerdasiz? O'g'lim. Qanaqa o'g'lim? Hey, kelin. Do'st odamlar. Voy, biror narsa o'g'il qilishga kelmaysizmi? Voy, odamlar. Ya, ya, ya. Ha, ya, ya. Qayerdasiz? Mana, eriza so'ray. Mana, eriza so'ray. Mana pochta. O'g'irlar o'shay dadasi. Pochtasi. Pochta. Voy, mana, o'zingiz mana. Mana, yangi keti. Mana, to'xta. Mana, o'g'rimizmi? O'g'rimiz. O'g'risizlar. Xotinim ushatdi sizlarni. Yaxshi ham ko'rib qolsan-a. Sal qolsa otlarni qolarsiz. Xotinim ushlar chiqarib. Kim to'xta? To'xta. Siz bekorga echkini boqmas ekansiz. Qarindoshingiz ekansiz. Men sizlarni hozir Kimdizmi? Militsiyaga. Militsiyaga topshiraman. Shoshmang. Qani oldimga shuylachi. Voy dadasi. Yo'q, ketdik. Bo'ldi. Men ushadim ularni. Bari militsiyaga topshiray. Mana. Tasdim, tasdim. Qonun oldida javob beraman. Javob berasizlar. Javob berishadi. Borib turinglar. Xotirjam bo'linglar. Yur, yur. O'zim bilaman nima qilishni. Bo'ldi, bo'ldi. Toba qildimmi? O'ta kam yonib ketdi deya. Tardía. Zo'rqa qutildik. Gapirma. Negadir odam kam ko'rinadi. Qani? Ketib qolibdi-ku. Ey bolalar. Direktoringlar qani? Qani? Ketdilar. Mango guruh ashvetiyatuvdi, tamom bo'ldi. Ha, tamom bo'ldi. Yo'q, yig'ishtiramiz-ku. Nima qilamiz endi, tog'a? Ketib qolishdi. Ha! Men haligi operatordan bayon guruhi qayerda ekanligini bilib olgandim. Hozir ular teatrda ishlayotgan ekan. Bayon guruhi? Ha, bayon guruhi. Ketdikmi? Fug'on kim gardishi davron. Ayirdi o'z diyorimdan. Rangdi qan, ranganan qum, g'amim ko'p, ey ko'ngilsan. Ey xotin, ha. Kech shu otni berib turgin. Borib qo'shiq aytaman, qaytaman. Ha. Yo'q. Xo'p degin, boraman qaytaman. Ha? Yo'q. Ey, tushunmaysan-da. Ey, axir men talantman, xotin talant. Qo'shiq aytsam, ayt dedi. Aytim keladi. Avjiga chiqaman. Dad! Yana chiq deydi. Dad! Chiqaman oxirgacha. A xotin, iltimos. Xo'pdi, yo'q nima? Yo'q! Televizorlarda chiqib bir yulduz bo'lsam yomonmi senga? Maqtanib yurarding. Qishloq oldi xotini bo'lib, a? Rasmlarga tushib, a? Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. A xotin. Zo'rku. Boring, boring. Bir ko'ring-chi, nima bo'larkin? Boring. Faqat durustroq kiyinib oling. Rahmat, xotin. Fug'on kim gardishi davron. Menga qara. Shu yerga san'at institutida yozilganmi? Yo'q.
Nega unda? Bu yerga keldik? Mendan so'rayapsanmi? Yo'q. Keldikmi? Sendan so'rayapman. Men qayerdan bilaman? Ayni. Sizga xizmat bor. Xo'sh, sanat soqolini olib kelasizmi deb tushundim. Yo'q, vaqtim yo'qroqdi. Hoz olib borib qo'ying. Oldiga tashab qo'ysiz. Yo'q. Buni beramiz. Olib borib qo'ya qoling endi. Sanat. Что вы здесь делаете? Вам нельзя здесь находиться. Я по делам пришёл. Меня не интересуют ваши дела. Выходите. Сейчас идет репетиция. У меня здесь дочка нельзя больная. Находиться. Я здесь да не нужна мне ваша бумажка. Выходите. Ладно, давайте после быстрее. Вас, после вас. После. Чунген. Дочка больная у меня. Харбер почти самолет бег с колхоза. Я же сказала, вам нельзя здесь находиться. Уйдете вы или нет, в конце концов. Сижу. Тоба кылдым. Ой. Джан. Тоға. Бях келин. Нема кыйрып сайоды? Ой, зор ел таптым. Бях келин, бях келин. Бару рейме? Ой, тұра қасыз, че? Ой, бола қалин. Кеттік, кеттік. Кирурин, қорқма. Күчім жоғымы кеш. Йоқ. Қай одан топтың мұны қыдайлан? Қай одан таптым да. Адашып қолмаймыз меш қылып? Менімче адашып қолмасақ керек. Фақат қолымды қой орын. Қолымы бұл. Мен ояғым басып тұрсан, түшінде? Йоқ. Мәне кәні қой орын. Йоқ. Ауал алтынларды бер. Бер алтынларды. Әлі шыны қамы. Ana endi jang bo'ladi. Shunda borasan. To'g'ri qo'limga nimadir ilindi. Bosib ko'raymi? Yo'q, yo'q qolar. Yo'q, bosma. Voy. Bos bo'ldim. Voy. Assalomu alaykum. Ok, yaxshimiz keni. Biz endi qarasak qorong'i ekan. Deb qoldi. Akagim shanchin qayda qoldi? Yer qimilladi. Olib chiqib ket. Olib chiqib ket. Ha. Ey shovozlar. Kim bu? Men haliga cho'ponadan ikki astanovka tushganda haliga boru o'sha tik otabeyman, otabey. Bu bizning sardorimiz. Yo'q. Yo, sardor emas, otabek. Toqa ketaylik. Sardorga qilich bering. Yo'q. Mana qilich. Biz so'rab qarab turibdi, davom ettiring, iltimos, kurashasiz. A shunaqami? Yo'q. Sardor emas. Yo'q. Hali endi o'zingni himoya qil. Sen axir Gamletni Otelloni va Yagoga xiyonat qilgan. Terzu uzala bo'lasanmi? Ha! Terini chirib tashlayman va qizimni tug'ilganim chaqirgan keluvdim. Ha, tashlayman. Hozir men seni o'ldiraman. Sen meni? Qo'lingdan kesib o'ldir unaqada. Ob chiqasham yetib tezroq bilan. Hozir aqlingni kirgizib qo'yaman. Men seni tushunmaganman. Voy, o'ldirib qo'ydi-yu. O'lib qoldi. Yo, men uni qamoqchiman. Shahzoda. Voy, kechir, men uni qamoqchiman. Shahzoda, yo, uni qamoqchiman. Siz joyda. Hey, voy.
Yo, o'lib qoldim. Sardorimiz g'alaba qozondi. Zo'r bo'ldi. Yaxshi chiqdi. Qoyil sizga. Qoyil. Asarga o'zgacha yondoshibsiz. Zo'r. Rahmat. Qarang, zamonaviy odam ustun keldi. Bravo. Bravo. O'zi ham ancha harakat qildik. Bildik. Gap yo'q. Rahmat. Dahshat. Bishtet qilib o'ldirib qoladi. Men nima qilaman? Nima qilganingiz bu aka? Qanaqa qildingiz-ku? Voy. A o'zingiz aytdingiz-ku, o'yna bering deb, to'g'rimi? A men ham qatnashganman. O'sha to'g'araga havaskorlik chorsuda bo'lardi. Voy. Bishtet. Men o'lishim kerakmas edi. Nimaga jahl chiqyapti-un? Ehtiyot bo'ling. Jahl yomon. Qo'liga ilingan narsani otib qolishi mumkin. Yo'q. Kim? Mumkinmi? Kiravering. Men o'zim. Yanasizmi? Yo'q, men. Yanasizmi? Siz nima qilyapsiz bilasizmi o'zi? Yo'q, men ishdim. Nimaga meni o'ldirasiz? Nimaga o'ldirasiz? Yo'q, hali sheriklaringiz aytdiki. Men o'lishim kerakmas edi. Ush, yomon ekansiz o'zi. Yo'q, men ham haligi o'ldiradigan odam emasman. Lekin men boshqa ish bilan keluvdim. Ish bilan keldim. Men qizimni tug'ilgan kuniga chaqirmoqchi edim. Bir ro'ga sizlarni. Kimlarni? Voy, bayon guruhini. aka. O'tiring. Yo, mashinada turaveraman. Bilasizmi? Bayon guruhi tarqab ketgan-ku axir. Oybek o'zini yo'ldan ketdi. Yo'q, men esa mana hozir ko'rib turganingizdek aktyorlik qilyapman. Teatrda ishlayapman. Boshqa ish qurib qoptida. Ha, qiyin. Yo'q, gap unda emas. Bilasizmi nima? Men san'at institutida o'qiganimdan keyin aktyorlik qilaman-da. Teatrda ishlayman. Albatta agar siz xalaqit bermasangiz. Nega unaqa jahlingiz chiqib ketaveradi? O'lmasligim kerak edi. Men o'lmasligim kerak edi. Bo'l, men xalaqit bermayman. Bo'l. Agar jahlingiz ko'p chiqaversa, saxiy debet ortib olishingiz mumkin. Tushundingizmi? Shuning uchun ozgina bosuqroq bo'lish kerak, mayli. Men ketdim. Xalaqit qilmayman. Faqat xafa bo'lmang. Yo'q. Atog'a nima bo'ldi? O'xshamadi. Iya, nimaga o'xshamaydi? Ularning guruhi tarqalib ketgan ekan. Bitta o'zi bora olmasmish. Yaxshi bo'pti-da o'sha. Nimasi yaxshi bo'ladi? Ha, aytmoqchi edimki, ana u bolalarning aytishiga qaraganda, benom guruhi san'at institutida casting o'tkazayotgan ekan. Yo'q. Faqat u yerni top borish olmas ekan-da. Nima qilamiz shunga? Boramizmi? Qaysi yigitlar? Ana u yigitlar. Endi aka, biz bir juda qattiq san'atkorlarmizda. Aha. Qo'shiqni ham zo'r aytamiz aka. Xo'p, ay yaxshi. Qarasak, uchalamiz ham zo'r aytar ekanmiz. Keyin uchalamiz yig'ildikda, bitta guruh bordik. Juda zo'r guruh. Ha, sizlar yetishmayotdinglar o'zi. Guruhimizni otini nima deb so'raysizmi aka? Yo, eshitmadim. Yo, men eshitmasiz so'raman. Men topganman. Teshik kulcha. Nega unaqa teshik kulcha? Yo, o'zi haligi rangli kulchalar desa ham bo'lar. Qizil, mana ko'k. Yaxshi fikr. Yaxshi fikr. Yo'q, gap kulchada emas-da, aka. Gap teshikda. Teshikni narigi tomoni nima, aka? Mana. Sizga savol. Xo'sh. G'or. Yo'q. G'or emas. Cheksizlik aka. Mana bizning san'atimiz ham qarang mana. Cheksiz aka. O'xri yo'q. Balkin. Shunaqa aka. Ha, misol uchun. Mana hozirgi san'atkorlarga men hayronman-da. Mana misol uchun.
biror tasi tuzukroq qo'shiq ayta olmaydi aka. Endi bizchi biz? Biz zo'r aytamiz aka. Yaxshi, yaxshi. Ishondim, ishondim. Bitta aytib berdingiz aka? Ha? Ha? Bo'ldi, qani tayyormisizlar? Boshladik. Bo'ldi, boshladik. Qani ha? Ay nurini kesida sochadi Güzel yüzünü nagahon açadı Qadar mayin duodadi Uyalıp qaraganlari Chorda Arman ortiga bekinma Meni canımni ağrıtma Meni yüreginge joyla joyla Sözle Ammo hayal emas dema Tuyg'ularini yashirma Yüreginge joyla sevar edi yulduz bo'lib chaqini chaqini yonginamda yonar edi dam dam damma dam yuragim urar edi sevgidan armon dardim yo'q edi yorim bilan yorim dam dam damma dam orom jon nozidan Alloh tilar omdan yoromdan Uzur, berib ketdim-a? Oh, uylagim kelyapti. Oh, uylagim kelyapti. Oh, uylagim kelyapti. Uylagin kelsa, uylana ber. Endi men aytaman. Aha. Aha. Aylana qolsin xolasi. Aha. Aha. Beshik uzar bobosi. Aha. Aha. Aylana qolsin xolasi. Aha. Aha. Beshik Vafoga dil berdim yor yorollar Hajrida tunlarim endi bedorlar Vafoga dil berdim yor yorollar Hajrida tunlarim endi bedorlar Buzib tashadilaring hamma shularni ham. Tosh, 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 tosh. Quloqni ham qo'yib berdinglar. Qancha bo'lsa kerak, ha? Keldikmi? Ha, kerak ekan-da. Chaqma, chaqma. Sizga bajo beraman. Ey qani og'ayim, xullas, sizga bir do'stona maslahatim bor. Xo'sh, xo'sh. Hozirgi aytgan qo'shiqinglar bor-ku. Ana o'shani egalari boplab it qo'yishgan. Maslahatim boshqa aytmanglar, qopmi? Agar qo'shiqchilarni o'zlari eshitib qolsa bormi? Haligi guruhingizlarni o'tirmaydi. Teshkulcha. O'sha teshkulcha guruhingizlarni g'ijim kulcha qilib qo'yishlari mumkin. Tushundim deysizmi? Aha, tushundim. Ey yashik. Chiroyli ekan-a. Qaysi taraf yuramiz? Hayot ekan. Mashina qayerda bo'lsa? Mashina qayerda bo'lsa? Bu yoqqa emas. Assalomu alaykum. Shu yerda bo'lyapsizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Mana bu yerda ekan. Bo'la qoling. Kechirasiz. Biz ishtirokchilarmiz. Yo'q, yo'q. Qani, bizam ketamiz qani? Yo'q, yo'q. Har kim ham. Har kim ham. Kerak bo'lsa.
Toqa. Nima deysan? Yaqin keling. Baribir kira olmaymiz. Endi tugaguncha kutib turish kerak. Ish qiling, yaxshi-da. Tashqariga chiqamiz-ku. Yuringlar, kiringlar tezroq, yuringlar. Qach. Yana qanday baxtsaysan ay Yana namalar qalay senga Yuragimni cho'k qalay ko'rgan Qanchalar og'ir sensizlik dardini tinimsiz his etish Qayerdan ham bilarding Axir sen sensiz yashamading-ku Hattoki qadah tutsang ham to'ldirar zahar Ichib qo'y-ku senga baxtlar Xo'sh Gapir, gapir Ha bu o'zimizni qo'shig'imiz aytamiz degan deylar-ku Mana aytdi-ku Bu o'zingizlarni qo'shig'ingizmi? Ha, bizani qo'shig'imiz She'ri, musiqasini ham o'zingizlar yaratganmisizlar? Ha, she'rini men yozganman. Musiqasini men. Benom degan guruh aytmaganmi bu qo'shiqni? Yo'g'e, Benom guruh ayta olmaydi bizdek. Benom guruhini tanisizlarmi? Ha, tanimiz. Unda haligi biz haligi kimligimizni bilasizlarmi? Ha, tanidim. Voy. Ummon guruhisizlar yo'q. Ummon? Bo'ldi, rahmat, bolli bo'shsizlar. Xo'p. Aytdim ko'singa, biroq men qayerdan bilaman davr guruhining o'tirishini. Tanaffus qilamizmi? To'g'a. Telefoningizga Benom guruhining qo'shig'ini yozib qo'ydim. Benom? Aha. O'zi nomi yo'q bo'lsa, sovuqdan sovuq oti yo'q chayonga o'xshab. Guruh nomi shunaqa-ku. Oldiga borganingizda oldiga. Shunday telefonni olaman deb. Borishingiz bilan. Telefon qo'yaman. Bo'l. Siz bemalol turibsiz bu yerda. Baxt, yana qancha baxt kerak senga? Baxt, yana qancha baxt bu yotibdi. Siz mana shunga turibsiz. Menga qaragan shu qo'shiq yetmasin. Boshqasi yo'qmi? Haligimda haligi ma'noliroq yo'qmi haligi? Qanaqasi bo'lsin. Xo'jakbar Hamidov. Qaysi edi? Mana xotinim telefon qilib qolsa-da, haligi endi. O'shanda yaxshi qal, ey dilbarim, dil yaqvam chiqit. Moqdaman deganda alo desam. Yashing, yashing. Ha, bo'ladi. Lekin bu operatsiya uchun, Bo'ldi, tushunarli. Oz borasiz-ku. Oldiga borganingizda bemalol. Qarindoshlarga gaplashavering. Menga qo'yib ber mana, menga qo'yib bergin, hozir boplayman. Borganingizda. Bo'ldi. Bo'ldi, gapiravermagin. Bu yoqqa menga qo'yib bergin. Qop, o'zim qotiraman buni. Benommish. O'zim otini qo'yib qarindoshlarga gaplashavering, qarindoshlar. Bilaman. Diqqat olyapman. Bo'ldi, xo'p. Keyin o'tkazib beraman. Hoppa. Benom. Benom. Ey, naqtir, naqtir, nom naqtiringlar. Benom, men bilaman, men bilaman. Meni aldamoqchi bo'ldilaringmi? O'zgarib ketsanlar, sal qolganda tishit qilib o'tib ketar, tanimasdan qolardim. Voy. Bitta rasmga tushamiz, bitta rasmga tushamiz. Qani ukam olib qo'ygin. Unda kel, kel bu yoqqa kel. Kel ukam, turmaysan. Kel ukam, kam. Endi seni qotirmagan bu yoqqa kel. Maqtanib yurasan og'aylaringga, jinni. Benomlar rasmga tushganman. Kel, unda tur. Kel, kel, olib qo'ya qal. Yo, naratroqqa kerak emas ekansan. Kel. Shundaymi? To'g'a. Bo'ldi, yana bitta raqam. Ey, rahmat ukam, gapirish mumkin emas. Bolalar benom, lekin o'zgarib ketibsizlar. Mana, sizni ham qo'shibsizlar. A? Yo'q. A? Voy. Voy, qaytarilmas bo'lish kerak. Tushundinglarmi? Qanaqadir qalang'i qasang'i qo'shlar yetasizlar. Mana. Tushundinglar? Mana mana shunaqa bo'lish kerak, original. Hoppa. Mana. To'g'ri eshitlaring. Mana ma'no. Sizni tanimaydilar. Menimcha yana bir tole yor. Yana bir. Qara. Akiga gap yo'q. Hoppa. Nima qilyapsizlar? Zo'r. Olmayman telefon, olmayman. Gap yo'q. Bo'ldi, to'g'ri. Gap yo'q. Mana o'rganlaring kelib, o'rganish kerak, tushundingmi? Xafa bo'lmaysiz. Million qilib chiqib ketgan bunaqalar. Lekin sizga gap yo'q. Sal qolganda tanimasdan qolgan bo'lardi.
ketdingmi? Hozir, hozir. Yur ketdingiz. Olmayman, olmayman. Yo'q, oling, oling. Olmayman, olmayman. Yur ketdingmi? Hozir kepkamni oling. Qana. Yur ketding. Hoppa! Alo! Alo! To'g'ri, nima qilyapsiz? A nima qilardi? Benom bilan mana gaplashib turibmiz, to'g'rimi? Voy. Benom ulamas-ku, ketib qolyapti-ku-la. Ajinlimiz, original bilan turibman mana benom bilan. E? E? Yo'q? Ha, boring ortidan. Biz benom emasmiz. Yo'q, sizlar nomingizlar bormi? Bor, bor. Muxlis edik biz, rasmga tushayotgandek. Etmi sallama menga shuni sal tezroq. Qo'ymadi, shu gapirish. A gapirsa eshitamanda, e? Uzr. To'xtang, to'xtang. Kepkam bermaysizmi? O, shuni ham qizg'andingmi? Endi meniki. Ey, benom. Xo'sh, so'zlab olaylik. Lani ber. So'lmas, lani ber. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, jiyan, yo'q, benom guruhi bular emas, mana bular deb o'zingiz ko'tarmadingiz-ku telefoningizni. Vaqtliroq ko'tarish kerak edi telefon. Shuni aytmoqchi edim sizga. Nima qilamiz endi? Ana yigitlarni xafa qo'yganimiz ham yaxshi bo'lmadi. Bilmadim, nima qilamiz. Mayli, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi hammasi. Ro'yxatda kimlar qolgan ekan? Mangoni oldiga bordik, bo'lmadi. Bayonni oldiga bordik. Kim? Zarba guruhi? Ha, ha, tushundim. Kim? Ulardan kim men tushun kerak edi. Boryapman, boryapman. Hozir taksiga o'tirib uchib boraman. Ha, hop, hop. Taksi kimdan? Mendan, mendan. Taksimi? Tug'ilgan kunda shoshayotgandim. Qo'borib qo'yasizmi? Bo'shmi? Bo'sh, bo'sh, qo'borib qo'yamiz, qo'borib qo'yamiz. Ketdik. Qani ketdik. Bo'ldi, bo'ldi, yuri, yuri, yuri. Ne ehtiyot bo'ling. Toza, uzr, uzr. Yuri, yuri, yuri. Ketdik. Stop, stop. Hop. Yuri, yuri. O'tiring, aka, o'tiring. Yo, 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 oldinga, oldinga, oldinga. Qani marhamat. O'tiring, o'tiring. Hurmatli, qani marhamat. Ha, yo'q bo'lamiz. Qani ketdik, etgan joylarga olib borib qo'yamiz. Yaxshimisiz, aka? Hayda, zarba guruhiga. Chiqamiz hozir. Xo'sh, bolalar, men bilib keldim. Hozir biz chiqar ekanmiz. Qaraylar, bolalar. Eng muhimi hayajonlanmasdan, eng muhimi ajrashib, adashib ketmasdan, xo'pmi? Bolalar, 5 qara 5, 25. Ketdik. Mehmonlarimiz bormi? Bilmadim. Aka, shu yerni to'xtating. Keldikmi? Keldik. Xudoga shukr. Yuring, yuring. Qani boshlang. Yuring. Ha? Turibdimi bu yerda? Ha, xavotir olmang ulardan. Bu yerga faqat taklifnomasi borlarni kirgizishadi. Endi qanaqa qilib kiramiz?
akajon. Hozir men sizga taklifnoma ko'rsataman. Hozir. Hozir. Ye, taklifnoma yo'q. Sizda emasmi? Menda seni taklifnomang nima qiladi? Eh, attang. Taklifnomam kostyumim cho'ntagida qolib ketibdi-yu. Qana qilamiz? Nima qilamiz endi? Aytingchi. Ana u bolalarning asboblari qolib ketdi. Bo'ldi, ol. Olib kelaymi? Olmayman. Buni menga berasiz. Siz hozir san'atkorlar bo'lib kirib ketdingiz, tushundingizmi? Men xonandaman. Qo'shiq aytaman. Ha, yo'q. Men xonanda bo'laman, siz prodyuser bo'lasiz, tushundingizmi? Men prodyuser. Qani ketdik. Yaxshi. Iliadingizni. Mana boshlaymiz, to'g'rimi? Ketdik. Ketdik. Qani ketdik, yuringlar. Yaxshimisizlar, kechirasiz. To'xtanglar. E? Taklifnomalar bormi? Bor. Bor. Qani? Uyda qolib ketibdi. Qolib ketibdi. Sizlar kimsizlar? Ko'rmayapsizmi, san'atkormisiz? Slesermasiz? Yo'q. Meni tushunmadinglar. Ro'yxatda kim deb yozilgan sizlar? Bu yerda sunnatchilar yozilmagan. Kechirasiz, sunnatchi ko'rdingizmi hozir mana shu yerda? Tinchlikmi? Nima shopqin so'ran, ha? Qalaqa ovoz ko'payib ketdi-yu. Tinchlikmi, nima gap? Assalomu alaykum. Ular ekan, lekin ro'yxatda yo'q. Qanaqa san'atkor? Odamlarga o'xshaysizlar u. Yo'q, biz bir ro'yga kelganmiz, bitta qo'shiq aytamiz bo'ldi. Menga qaranglar, san'atkormi, otarchimi ro'yxatga qarab aniqlab keyin kirgizinglar. Bo'pti-mi, o'g'il bola? Yaxshilab tekshir. Bo'pti, yaxshilab. Xo'p. Demak, ishonmadinglar? Hova. Shunaqami? Hova? Ha? Hova. Mayli. Yuring. Nima qilamiz? Ha? Bular menimcha Xorazmdan. Ashula aytamiz. Ashula. Jon ijromi? Telegramda hamma qatori. Lasgina qo'y. Opa! Ova! Sanam kimni sevar yorsan ona göz boy qora göz boy ona göz gel bari ha qora göz gel bari ho voy bu nima qiliq bu lasgi g'uniyam lasgi g'amosh uyatsizlar men senlarga ishonib topshirib ketsam u bu yerda ba'zim uyushtirib yuboribsanlar. Uyatsizlar. Senlar nima qilyapsanlar, ha? Nima qilyapsanlar? Haligi biz assalomu alaykum. San'atkorimiz. O'ynayapmiz. Menga qara, burg'aymi? O'lib qolamiz-ku. Nima qilyapsanlar? Nima qilyapsanlar o'zi, ha? Qo'rqaman, kuyinmayman. Lazgi. Lazgi. Lazgi emas bu. Lazgi deyiladi. Lazgi o'ynashni bilmasang, qara, o'rgan. Lazgiga mana bunaqa o'ynaydi. Mana shunaqa bo'ladi. Qachon nima kechdi? Lasgimish. Qani, ortimdan olg'a. Yaxshilab tekshirib qabul qilinglar. Xo'p, rahmat. Bo'ptimi? Qani. Anda qo'ylar, yozib qo'yinglar. Qilib chalishni bilasizlarmi? Yo'q. Men aytdim-ku, san'atkormiz deb. San'atkormi? Ishonmadinglar siz. Shu asbobini. Qani ketdik ichkariga. Qani ketdik. Yuringlar. Bemalol endi. Assalomu alaykum. Hello. Rahmat kelganingiz uchun. Qaynilari o'zi keldi. Yur. Yur, Toha, bir dakika. Demek, kechirasiz. Toha. Mana shu bolachi? Zarba guruhi bo'ladi. Ha, mashinalarmi? Bo'ldi. Toha. Bu bolachi zamonaviyroq bo'ladi. Zamonaviyroq? Bilasizmi, bular bilan o'ziga o'xshab gaplashish kerak. Zamonaviycha gaplashish kerak. Ha, tushundim. Faqat kiyimlarni boshqacha. Menga qo'yib bergin. Bo'ldi. Mana qara. Qarab ketdi. Qani ketdik, Toha. Basit Toha. Chuvakli. Video. Mana 5. 5.
Olsayı bu. Ne? Aşkına kımıydı. Kalle, Max, Ple. Bolle sizlere bir de predlajeniyem bu arada. Kanaka predlajeniyken? Ertege kızımı dünya uğasıydı. Kepke tamam iyisin ama. Ertege umuman vaktimiz yok ake. Abiyet geçe fatla sesiyemiz bu. Abiyetten ki konsertimiz bu. Yok okey, uzur vaktimiz yok. Yok yok. Bolle bolle, unak, stop. Unak demeyle, iltimas. Şu kızım mı tuğulgan kuna, şu derizden kara bosa, yok koçanın başına kep getip bosa hem keliyle. Doğru düşünüyor, vakt meselesi bize de muhamma oradı, okey, uzur. Uzur okey. Tanım hoş ne? Vay ona kızım eyle, bolle şunda kelesine tek zamana bir basıslanı koyup koyama, kalon kalem hem naka. Çöt ki mazak kılasla deyken zarbe attak mı? Yeni sefer albatta boram. Vay ben uzun sileke pattan sorku bepireyim ama naka. Bolle getip komeyle, istimaz. Keliyle. Haydi, ketkü tezro. Ha Toha, nima bo'ldi? Xo'p, eshitdimi? Yo'q. Bular ham ko'nishmadi. Mayli, xafa bo'lmang. Hammasi yaxshilikka bo'ladi. Xafa bo'lmang, Toha. Hammasi yaxshilikka bo'ladi. Mana ko'ras. Zor bo'ladi hammasi. Voy. Bu ham yaxshilikkami? Ha, ha, yaxshilikka, yaxshilikka. Hozir ikkina bunga. Nima bo'ldi mashinangga? Tuzalmadi. Nima bo'lsa ham yaxshilikka-da. Qizlar, to'xtanglar, to'xtanglar. Bu yerda nima bo'lyapti? Afroz guruhining yangi albom taqdimoti bo'lyapti. Yo'q, Afroz guruhimi besh olib qo'y. Amal. Toha, yaxshilikka degandim-ku. Iya, Toha. Otabek aka, o'ydirdim men 8 marta shunday tez ketmadim. Dadadagi o'g'lim. O'g'lim? Bo'ldi, xotin, ketamiz. Hozir shu qada sotib yuboray, ketamiz. Xo'p, shu yerda bo'laman. Asal balani qaranglar. Toy balay ekanmi? Ha, asal balay. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tanishga o'xshaysiz. Qizim o'tib ketsa maylim qaytadi. Qizlar, shovqin qilmanglar. Hozir eshikni ochamiz. Kim bu? Shoshmanglar. Hali vaqt bo'lgani yo'q. Hozir vaqt bo'lishi bilan ochamiz. Shovqin qilmanglar. Hozir ochiladi. Chaqirmayman sizni qizim. Men o'zi chaqirgan. Shundoq o'zi nima qildim? Uyalmas ekanlar. Tushuntiryapman sizlarga. Bir daqiqa. Hozir ochamiz. Ha, amaki qayerga ketdingiz? To'xtatir. Men shunda kiraman, shunda chiqaman. Biroq qiz gapim bor. Birinchidan, hali eshik ochilgani yo'q. Ikkinchidan, oldin Afroz guruhi mashhadiy muxlislari kiradi. Uchinchidan, hammani biroq qiz gapi bor. Navbatga turib oling, chiqing. Men muxlisam emasman, fanatam emasman. Men Afroz guruhining tog'asi bo'laman. Xolasi o'lib qolganini aytib qo'ying. Bo'ldi, shunaqa qilaman. Ya qiziq emasmi? Bo'ldi men. Unaqa emas. Bo'ldi. Nima qilyapti bu? Ha? Shunda. Mana shuni ushlab turing. Hozir chiqaman. Besh daqiqa vaqt bor. Mana. Mana buni turing, hozir turing. Beri. Asal bo'lmay. Toy bo'lib. Voy, o'zingsiz. Ey, to'xtanglar, ey. Ey, ukam, ey, ukam, to'xtab, bizam kiraylik, ey. Kechirasiz, yosh bola bilan. Bizam kiraylik, men qara, ukam. Uzur, uzur. Ey. Voy. Shunaqa ham bo'lar ekan. Hal bo'ldi. Asalim bo'ldi. Bo'ldi. Yig'lamagin. Aslida bolalilar navbatsiz kirgizish kerak edi o'zi. Onasi qani buni? Bering o'zim. Nima deysan menga? Voy. Bolam. Meni bolam bu. Qanaqasiga sizni bolangiz bo'ladi? Bering. Bo'ldi. Voy, kutirib qo'ydim sizni ham. Sizni bo'laysizmi? Kela qolasiz. Bo'ldi.
Ha, yeringizmidi? Ha, yeriman. Voy. Ol. Voy. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi. Rahmat. Degina odamga ham yer ketadimi bolani? Arzimaydi, qop-qop. O'zim ishimni qila qolay. Diqqat olyapman. Mana qizlar, mana qizlar. Mana qo'yib o'tiring, sabr qiling, qizlar. Mana hozir bo'ling. Mana oling. Ertaga bizni vaqtimiz yo'q. Unaqa demaylik, iltimos, unaqa demaylik. Yo'q, ostona vaqtimiz yo'q edi. To'g'ri tushunasiz. Balkim birovga shundoq borib, shundoq, a? Iloji yo'q, a? Ilojimiz yo'q edi. Men o'zim qozon qoraman, choy poyali yaxshilab ko'raman. Vaqtli ro'y aytganingizda borardik, zarur ishlarimiz bor. Hozir qizlar, shoshmang. Qani, xafa bo'lmaysiz aka. Yo'q. Sog' bo'ling. Xafa bo'lmaymiz, xafa bo'lmaymiz. Mayli, mayli. Xafa bo'lmaysiz aka, xo'pmi? Qizlar uzr, a? Uzr kechirasiz. Men boramizmi? Men ham boraman. Xo'p. Jamshidga bu yoqqa qarab boring. Olyapman. Hop. Ana, yana bir marta. Opa. Shu yerda turasmi, tog'a? Ha. Mana shu meni uyim bo'ladi. Yur. Ey, rahmat. Uyga kiramiz. Rahmat. Kelib choy qilib beraman. Ishlayman, o'xshaman. Kayfiyatingizni tushirmang, tog'a. Bilaman, bilaman, hammasi yaxshi bo'ladi. Bilaman. Endi nech pul bo'lganini ayt. Qo'ysiz, tog'a, qo'y. Yo'q. Qo'ying, nima qo'yaman, nima plan degan narsa bor. Planga hali vaqt bor-ku, tog'a. Men qara, seni ham ancha ora qildim, to'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Men qara, Mayli, yaxshi dam oling, tog'a. Men ketdim. Bunaqa taksichini birinchi ko'rishim. Hoyna-hoy ertaga keladi pulga. Otima. Oti. Voy. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshi keldingizmi? Voy. Turibsiz-ku. Sog'ayib ketdilar-da, aylanib ketdi. Mana ranglari ham chiroyli bo'lib qopti. Asal qizim, meni bir qo'rqitdi odammi? Bir qo'rqitib tashladingiz odammi? Bu shunaqa qo'rqitdim, dadajon. Dadajon, qarang. Tug'ilgan kunimga Manzura, keyin Shahzoda, yana oy, hammasi yaxshimi, dadajon? Yo'q, men ustol Nozira turgan ekan-da. Qarang, Munisa, Rayhon, Ziyoda kelishadi. Bularni hammasi uyimizga sig'maydi, jonim qizim. Yangi ro'yxat tuzib qo'yibsiz-da. Dadajon, bu tug'ilgan kunimga keladi, endi dugonalarim ro'yxati. Voy, dugonalaring ro'yxatimidi bu? Aylanib ketdi. Men o'ylabmanki, televizorda ko'rsatadigan. Men qo'rqqanim yo'q, qo'rqqanim yo'q. Aytsang, olib kelib beraman hammasini. Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'sh, dadajon, gaplashdingizmi? Ana, ko'zlaring mana namlanib turibdi. Mana yelvizib o'tiribsan. Bu ko'zga qattiq ta'sir qiladi. Doktor menga nima degan edi? Qizingiz yelvizida o'tirmasin, quyoshga chiqmasin, umuman sovuqqa chiqmasin degan. Yo, dadajon, ko'zim yaxshi, yo. To'g'risini ayting, gaplashdingizmi? Gaplashdingizmi? Voy, dadajon, rahmat sizga. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Oyjon, tug'ilgan kuningizga hamma kelar ekan, eshityapsizmi? Hamma keladi. Gapirishga ham qo'ymadi. Gaplashdim, lekin kela olmaymiz deb aytishdi. Qizim demoqchi edim-ku. Xudoyim, biroq chora o'ylab topish kerak. Endi nima qilsam ekan? Yo, bismillah. Xayrli tong barchaga. O'zbekim taronasi radiosini tinglamoqdasiz. Boshlovchingiz Dilmurod Qomov sizni xizmatingizda. Bizni tinglab borayotgan butun O'zbekistonimizga tong muborak bo'lsin. Turli xil soha vakillari, turli xil yoshdagi vatandoshlarimizga. Dada, men tug'ilgan kunimga Shakiran chaqirasiz-a? Kimmi? Shakirani. Shakirani, voy asal bolalarim, meni bolalarim. Sizni tug'ilgan kuningizga kimni chaqirib bering? Bojalarni. Bojalarni chaqirib bering, voy asalim, voy asallarim, meni qandlarim. Ularga yig'ib qo'ygan pulingiz bormi? Yig'ib qo'yganimiz bor. Yig'ib qo'yganimiz, sizni ham bormi yig'ib qo'yganingiz? Qo'yganim bor.
bekitib qo'yganingiz ham bormi? Ha, eshitdingmi? Bekitib qo'yganlari ham bor ekan. Salimi, agar yaxshi o'qib yaxshi bola bo'lsanglar, Xudo xolasa Shakirani ham chaqiramiz, Bojalani ham chaqiramiz, xo'pmi? Ha, xo'pmi? Boringlar, hozir mehmonlar keladi, hovliga suv sepib turinglar, xo'pmi? O'zimni toychoqlarim, aylanib ketdik. Xo'sh, onasi sizni tug'ilgan kuningizga kim olib keldi? Ozodbek Nazarbekovni chaqirib beringmi? Girgitton. Meni tug'ilgan kunimga eng katta sovg'a bu sizni sog'lig'ingiz dadajonisi. Sog' bo'lsangiz bo'ldi bizga. Aylanib ketdik, rahmat, rahmat xotin. Mana shu raqamga qayta qayta qilsangiz, O'zbegim taronasiga tushasiz. Qizimizni tabriklab qo'ying. Ular qilsa bo'ladi. Men dasturxon yozaman dadajonisi bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi xotin. Xo'sh, sovg'ani ham hozir dadasi bo'ladi, dadasining sovg'asi bo'ladi qizimga. Xo'sh, hozir radio deylar ham bizni kutib o'tiribdi-da. Otabeyga qachon qiladi-yu biz? Alo, javob. Alo. Ye? Alo, bu radiomi? Siz jonli efirdasiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Ye. Men Otabek Rahimov. Shu qizimizni tug'ilgan kuni bilan tabriklamoqchi edim, mumkin bo'lsa. Sizni butun O'zbekiston eshitmoqda. Ha, mumkinmi? Ye, albatta mumkin. Qizimiz Sitoraxonni 16 yoshi bilan muborakbod etmoqchimiz. Ilohim baxtimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Hammamizni farzandlarimizni yuzi yorug' bo'lsin ilohim. Shu o'z navbatida qizingizni tabriklab qolamiz. Agarda yana salomlaringiz bo'lsa, marhamat. Yo'q, yo'q, yo'q. Rahmat. Bor, bor. Alo, uka. Alo. Bor, bor, de, bor. Salomim bor. Shunaqa ham bir salomim borki. Yaxshi, yozib oling. Mango guruhiga, Bayon guruhiga, Benom guruhiga, Zarba guruhiga, Afruz guruhiga judayam kattakon minnatdorchiligim bor. Yaxshilab yetkazib qo'ying shu gaplarimni. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Chunki qizim betob bo'lib qolganda o'shalarni dadajon olib keling dedi tug'ilgan kunimga. Iloji bo'lmadi, hali o'zi ham bilmaydi hali kelishi emasligini. Lekin eng kerakligi o'shalar nomini eshitib sog'ayib, mana qarang, yugurib yuribdi uyimda. Sizlarga rahmat. Sizga ham tashakkur. Rahmat. Biz ham bu guruhlarga rahmat aytib qolamiz. Navbatdagi qo'shiqni esa aynan sizning farzandingiz Sitoraga bo'ldi-bo'ldi. Hozir. Sitora. Fatima. Qara. Sitora, eshitdingmi qara qizim? Sitora, qizim, eshit. Voy, kelishdi. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahmat. Qalaysan? Rahmat. Yaxshimisan? Tabriklayman, Sitora. Rahmat. Tabriklaymiz. Kelinglar. Tabriklaymiz. Kelinglar. Voy, rahmat sizlarga kattakon. Dadasi? Guruhlaringiz qachon kelishadi? Ammo kelishadi, kelishadi xotin. Vaqti bo'lgandan keyin keladi-da. Ularni bo'yindan tortib olib kelmayman-ku. O'zi shunaqa qilsa ham bo'lar ekan ostana. Kutib o'tiribdi-da mehmonlar. Ha, mayli, o'ylamang. Kelib qolishar, siqilmang. Nima deganing? Dada, bojalar guruhini boshqa qo'shig'i qolmadi. Sen nima deysan? Asli qachon kelishadi, dada? Kelishadi, kelishadi. Endi kelish shartmikin bolalarim? Sizlar bojalarni ashlasi qolmagan bo'lsa, boshqa disk qo'yib beringlar. Ha. Boshqa kaseta qo'yib beringlar, xo'pmi? Bora qolinglar, bora qolinglar. Haliga ashulani aytib bergin, xo'pmi, bolam? Xo'p. Bo'ldi. Ana. Vay, qaraylar. Menim chechuagan. Vay, sharmanda. Uyalmaydimi? Qaysi guruhlar keladi? O'zi kelishadimi sen aytgan guruhlar? Qachon kelishadi? Qachon dadam keladi dedilarmi? Demak, kelishadi qizlar.
ularni kutib charchadik-ku. Qachon kelishadi? Yo'g'iga ham kutishimiz kerak. Yo'q, sizlar yana ozgina kutaylik, kelishadi. Shunaqa yurganligi uchun ham qizi kasal bo'lganda. Hammasiga qizi aybdor. To'g'ri. Ha, to'g'ri. Hamda gap qizida. Hoppa, to'g'ri. Voy onaxonlar. Gap bo'lsa sizlarga, gap bo'lsa. E, toba. Mana sizni xo'jayiningiz, Rahim pochcha. Oyningiz ekan endi uch marta ko'zlarini qisqanlarini ko'rdim. Voy! Voy! Nima voy? Tuhmat bu. Nima voy? Nima voy? Mana siz, sizni qizingiz eri bilan ajrashib ketgandan xabaringiz bormi? Ha? Nega jim o'tiribsizlar? Siz o'g'lingizchi Moskvada, Moskvada deysiz. Ikkinchi xotinga uylanib olgan. Xabaringiz bormi shunda? Ey, tuhmat, tuhmat. Toba. Tobani men tushim kerak. Ey, o'tirib olib, bu yerda gap sotishdan boshqa narsaga yaramaysizlar. Oldin pichoqni o'zingga ur. Og'rimasa undan keyin birov ko'rgin deyishadi. Axborotinglar uchun bilib qo'yinglar. Meni qizim dunyodagi eng yaxshi qiz. Ma'noli ish qilsanglar bo'lardi, onali. Qizim o'tirib ol, aylanib ketdi, aylanib ketdi. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Do'konlaringiz yaxshi o'tiribdimi? Ha, yaxshi. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Endi kayfiyatingni tushirma. Xudo xolasa hammasi kelishadi. Ular kelishmaydi. Voy. Voy, nega unaqa deysan qizim? Menga ishon, kelishadi hammasi. Keladi qizim. Men bilaman, ular kelishmaydi. To'g'risini aytsam qizim, hammasini oldiga bordim. Har bitta yozib berganingni oldiga nomma-nom borib keldim. Hammasini to'fogan gapi bitta. Yo siyomkamiz bor, yo xizmatimiz bor. Qizim, men nima qilay? Qo'rqdim seni salomatligingga ta'sir qiladi deb. Oldindan aytmadim shuning uchun. Qizim, faqat mendan xafa bo'lma. Do'konlaringga tushuntiraymi kirib, a? Oy, dada jonim, hammasi yaxshi. Men o'zim ularga tushuntiraman. Asosiysi siz meni ko'nglimga qaradingiz. Men sizga shuncha erkaklik qildim. Sizni men yomon ahvolga soldim. Siz meni kechiring. Agar do'konlaringni oldi uyalib qolgan bo'lsang, xohlaysanmi kirib o'zim kechirim so'rab chiqaman? Yo'q, yo'q, yo'q. Men o'zim hammasini ularga tushuntiraman. Shunaqa. Rahmat, dadajon. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nimadir bo'lgan. Gapir. Qizlar, sizlarga bitta gap aytaman. Xo'sh. Nima bo'ldi? Gapira qo'ysangchi. Guruhlar kelmaydi. Nima? Kim? Tog'a, menman, oching. Hozir, hozir. Ocha qoling endi. Assalomu alaykum. Ya, va alaykum assalom. Tog'a, ishlab qo'ying. Mana, mana. Bilaman, bilaman nimaga kelganingni. Bilaman, bilaman. Men esimda, kecha hisob-kitob qilmaganman, to'g'rimi? Hozir olib chiqib beramiz. Men pulga kelganim yo'q. Shoshmang, shoshmang. Hisob-kitob qo'yib turing. Fatima, sizga sovg'am bor, sovg'a. Ha. Ey, qachon sen taksi sovg'a qilganini ko'rdim. Mana, mana, mana. Ko'rasiz-da, mana. Hozir ko'rasiz, tog'a. Bo'ldi, kiringlar. Pulni olib chiqib ol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Balan guruhku. Mango, mango. Voy, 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 o'lib qolaman, voy, dedi ko'rib ketdi. Gap, gap. Yo, men sizlarni sezgandim, kelishinglar. Men sizlarda odam odamgarchilik borligini bilganman. Marhamat, ey gap yo'q, marhamat. Qizim tug'ilgan kuningizga marhamat. Ana yo'q, yo'q, yo'q. Yo, qizim tug'ilgan kuningizga. To'xtating. Bola. Voy, gap bo'lagi, gap yo'q, gap yo'q bo'ladi. Men kech. Mana, ana, ana. Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Bularni, bularni guruhi? Bey nom. A, bo'ldi, bo'ldi. Hali ham nomingiz topilmadimi? Yo'q. Bugun nom qo'yamiz. Bo'ladimi? Bey nom guruhi. Bo'ladi. Bo'ldi. Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Yo'q, yo'q. Shoshilmang, bu yoqni ko'ring. Kiravering. Yo'q, yo'q, shoshmang. Qani, qani. Ye. Assalomu alaykum. Bey bilaman, o'zim. Ha. Incho. Yo'q. Diktan.
Bayon, hey Bayon. Aniga bitta o'zingsiz? Bitta o'zim qoldim. Bo'ldi, bitta o'zim. Bitta mayli, bandachilik, mayli, mayli, mayli. Yo'q, ichkisi yo'q. Bitta o'zingizmi, ikkita o'zingizmi, uchta o'zingiz, nechta bo'lsa ham kelmaysiz. Qizimni tug'ilgan gap bo'lekin. Xotin, ochiq hammasalar, ya. Yo'na kelinglar, kelinglar, kelinglar bolalar, kelinglar, ya xush kelibsizlar, kelinglar. Salom. Voy sizlar ham, men bilaman bu bolalarni. Ha, bular bitta zarbada yiqitadigan bolalar-ku. To'mpara. Gap yo'q, gapni ko'rib turamiz. Kiringlar, kiringlar. Masxara. Gap yo'q lekin. To'xta, to'xta, to'xta. Xotin ko'ryapsanmi? Hammasi emas. Mana bular qarang. Bularning otini bilasiz balki. U bular anu bolalar-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshi kelibsizlar. Kelinglar. Men bilaman, men bu bolalarni aniq bilaman. Afruz guruhi. Afruz. Lekin gap yo'q. Men anaqa tom suvob bo'lsa ham kelibsizlar-da. Gap yo'q. Tom suvob bo'lganini bilib ham kelibsizlar-da bu bolalar. Gap yo'q. Ey barakalla. Men jinni bo'lib qolaman. Jinni bo'lib qoldim. Mana jinni bo'lib oldim. Bo'ldi, jinni. Yuroqqa ichkariga. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi yuroqqa. Yur, yur. Ey bolalar. Ye, vali san'atkorlarni hamma ko'rib, mahalladan bolalar chiqqan. Bo'ldi, bo'ldi. Ye, aka, tanimadingizmi? Ha, ye, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Men bilaman, bular. Haligi. Bo'ldi, bo'ldi. Tez kulcha ko'rib. Ye, aka, zikroq. Nimaga ostingga o'tdi? Biz hozir pahlavon guruhimiz. Pahlavon. Pahlavon. Buh, besh kala be. Buroni gap, buroni gap. Buroni gap. Xullas-chi, pahlavonmisizlar? Gap bo'lishi mumkin emas. Men hozir jinni o'p qolaman. Uchingiz qilyapman. Yuringlar. Qizimni tug'ilgan kuniga xush kelibsizlar. Alhabo. Qara, hovlimizda hammasi yulduzlar bilan to'lib ketdi. Hammasi yaxshi, lekin bir narsa meni qiziqtirib qo'ydi. Bular meni uyimga qayerdan topib kelishdi? Ha, bularning hammasi radiodagi tabrikni eshitib o'zlar meni topib kelishdi, og'a. Ha, bular hammasi sen ishing. Endi, qaragide. Agar bu sovg'alarni hammasi xabari bormi tom suvoligidan? Xabar bor. Bunaqada gap bo'lishi mumkin emas. Qizim xursand bo'ladigan bo'ldi. Siz keladi deb bo'lardim, shu yerda men aldamagandim. Meni ishontirishgandi. Men aldamagandim. Aldiganini buni. To'x, deylar qizlar, aldiganim yo'q. Aldading bizani. Gavdaga qarab. Siz kiring, siz. Kiring degandan keyin kiraveringlar. Hammamiz birga kiramiz, qo'yamiz. Shuna qoling. Qani. Gavdaga qarab. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sen uchun, sen uchun.